Diqqat, O'zgidromet yanvar oyi uchun tezkor ob-havo ma'lumotlarini e'lon qildi. Assalomu alaykum hurmatli tomoshabin. Tezkor yangiliklardan birinchilardan bo'lib xabardor bo'lib turishni istasangiz, kanalimizga obuna bo'lib, videolarimiz davomida bir dona like tugmachasini bosib qoldirishni unutmang. O'zgidromet 2026-yil yanvar oyi uchun ob-havo prognozini e'lon qildi. Mutaxassislar ma'lumotiga ko'ra, oy davomida respublika hududida havo harorati keskin o'zgarib turishi, sovuq va nisbatan iliq davrlar bir-birini almashtirishi kutilmoqda. Prognozlarga ko'ra, 1-2 yanvar kunlari O'zbekiston bo'ylab asosan quruq va barqaror ob-havo saqlanadi. Ammo 3-yanvar kuni Kaspiy dengizi tomonlardan nam havo massalari kirib kelishi natijasida respublika hududlarida yomg'ir yog'adi. Ayrim joylarda esa yog'ingarchilik qorga aylanishi mumkin. Markaziy va janubiy sharqiy hududlarda 4-yanvar kuni kechasi va ertalab ham yog'ingarchilik kuzatilishi ehtimoli saqlanib qoladi. Keyingi kunlarda, ya'ni 1-10 kunlik oxirigacha qadar respublika bo'ylab yog'ingarchilik ehtimoli ancha pasayadi. Havo harorati 1-10 kunlikda asosan kechalari 2 daraja sovuqda 3 daraja iliqqacha, ayrim joylarda esa 5 darajagacha sovuq bo'lishi mumkin. Kunduzgi harorat esa 8-13 daraja iliqdan 0-5 daraja iliq atrofigacha pasayib turadi. Ikkinchi 10 kunlikda havo harorati yana o'zgaruvchan bo'ladi. Kechalari 1-6 daraja iliqdan 1-6 daraja sovuqqacha, kunduzi kunlari esa 10-15 daraja iliqdan 2 daraja sovuq, 3 daraja iliqqacha tebranishi kutilmoqda. Respublika shimolida esa kechalari 5-10 daraja sovuq, ayrim hududlarda hatto 13-15 daraja sovuq kuzatilishi mumkin. Oyning 3-10 kunligida esa sovuq to'lqinlar kirib kelishi ehtimoli yuqori. Shu davrda kechalari 7-12 daraja sovuq, ayrim joylarda 15-17 daraja sovuq bo'lishi mumkin. Respublika shimolida esa harorat yanada pasayib, kechalari 15-20 daraja, ba'zi hududlarda 22-25 daraja sovuqqacha tushishi ehtimoldan xoli emas. Kunduzi kunlari ham havo sovuq bo'lib, 3-10 daraja sovuq atrofida saqlanishi mumkin deyilgan xabarda. Hurmatli tomoshabin, video haqida o'z fikrlaringizni izohlarda yozib, kanalimizni yo'qotib qo'ymaslik uchun obuna bo'lib qo'yishni yodingizdan chiqarmang.